بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. رب مزي حمد صن ولربس الحمد لله أسيم بلقي عمبارمس محمد صلى الله عليه وسلم الصلوات لربس مسلم برد اللارم الله تعالى سلادن راضي بسن آمين يا رب العالمين. حاضر كميدن يقرأيوانن بخاص خطايدagi مسلم برد اللارمga va boshqa musulmonlarga ham taalluqli. Mana shu kunlarda biz ko'rdik va eshitib kelyapmizki, Xitoyga Alloh taolo shunaqa bir balo yetkazadi, bir virus kasalligi. Men buni eshitib juda ham xursand bo'ldim, alhamdulillah, zolimlarga Alloh taolo shunaqa kasallik jo'natganiga. Lekin ikkinchi tarafda men xafaman, ikkinchi taraflama nimaga men xafaligimni sizlarga aytib o'taman. Birinchi tarafdan men xursandligim Allohga la'nati bo'lsin bu xitoyliklarga, zolim xitoyliklarga. Necha yildan beri bizni uyg'ur musulmon birodarlarimizni qirishdi. Buni hamma dunyo bildi. Rossiya bildi, Yevropa bildi, Arab davlatlari bildi, lekin quloq solishmadi. Allohga la'nati bo'lsin ularni boshliqlariga ham, xalqiga ham. Qancha muslima singillarimiz befarzandlik bo'lib qolishdi, qirishdi. Uyg'ur birodarlarimizda zulm qilishdi. Masjidlarni berkitdi, kitoblarni yondirib tashladi. Majburiy cho'chqa go'shini har narsalar qildida shu musulmonlarga. Alhamdulillah mazlum musulmonni duosi ijobat bo'ldi. Va ular mazlum bo'ldi. Mazlumni duosi ijobatku. Va Alloh taolo ularga shunaqa jo'natdi kasallikni. Alhamdulillah men xursandman. Isqirt xalq cho'chqani ham yeydi. Chichqon ham, kalamush ham, tarakan ham, chumalig' ham, et subhanalloh hamma narsani yeydi. Isqirt iflos xalq. Najosatda alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matil islam. Biz musulmonmiz. Alloh taolo bizga aytib qo'ygan Qur'oni Karimda nima halol, nima harom, hatto ko'p payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam ko'p hadislarda nimani go'sht halol, nimani go'sht harom, alhamdulillah. Bu isqirtlar tushunmaydi. Kofirlar. Mana shu gapni kelib ular meni so'yib ketarmidi? Subhanalloh. Alloh taolo la'nati bo'lsin. Amin, amin, amin deylar. Subhanalloh, ana endi men ikkinchi taraflama xafa bo'lganimki, hozir Xitoyda bizning musulmon birodarlarimiz bor. O'zbeklar, tojiklar, qirg'izlar qaysi birlari hozir chiqa olmayapti. Alloh ularga sabr bersin. Amin. Menga ko'p kishi yozishardi. Men ularga yoza olmayapman. Alloh sizlarga sabr bersin. Alloh sizlarni bu kasallikdan uzoq qilsin. Inshaalloh tez kunda vatanlaringa yetib kelasizlar, ota-onalaringning yoniga. Qaysi musulmon birodarim o'qigani ketgan, ishlagani ketgan, qaysi bir farzandlari bilan sizlar turgan qaysi viloyatlarda men bilmayman, lekin sizlar hozir qanaqa vaziyatda sizlar? Subhanalloh, Alloh sizlarga yordam bersin. Mana shu yerda bilinib turibdiki, biz zaifmiz, kuchsizmiz. Bironta balo kelsa, Alloh taolo qaytaradi. Biz qaytara olmaymiz. Kim kasal bo'lsa, Alloh shifo beradi. Mana qaranglar, qanaqa biz Alloh taolo bizni zaif yaratgan, kuchsiz yaratgan. O'shaning uchun biz sizlarni haqqlaringa duo qilamiz. Amin ya robbil alamin. Alloh sizlarni asrasin. Sizlar ham duo qilinglar. Sizlar ham mazlumsizlar va musofirsizlar. Sizlarga duolaringiz javobat bo'ladi. Allohdan so'ranglar. Albatta Alloh sizlarga berguvchi. Shu bugun kecha ko'rib qolgandim, qaysi bir musulmon birodarim gapiryapti, hech kim bizni eshitmaydi deydi. Posolstvodagilar bizga yordam bermaydi deydi. O'shaning uchun subhanalloh
Alhamdulillah, O'zbekistonda boshlig'i bor. Alloh asrasin. Shavkat akamizni, Shavkat Mehrobonovichni va Tojikistonda va Qirg'izistonda inshaalloh ularga murojaat qilardimki, posolstvolarga telefon qilib, inshaalloh sizlarni hamma joydan olib ketib, sizlarga yordam beradi. Inshaalloh vatanlaringga qaytib kelasizlar. Inshaalloh. Alhamdulillah, bu yerda men yomon gapni gapirganim yo'qman. Sizlarga ichimiz achiyapti. Rossiyadagi yurgan birodarlarimiz ham sizlarga ichi achiyapti. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Hammalaring o'zlaring ota-onalaringda yo'llaringga qaytib kelasizlar. Amin ya robbil alamin. Subhanalloh. Subhanalloh. Alloh qodir, Alloh karim. O'tgan yili subhanalloh bittekda mavzu qilgandim joyi namozda va shu yerda men Xitoyda gapirayotganimki, Allohga la'nati bo'lsin, balo kelsin deb. Biz hammamiz aka-ukamiz. Qaysi millat bo'lmasin, qat'iy nazar, qaysi musulmon birodarimizni o'ldirdimi yo to'xmatdan qamaldimi, u mazlum bo'lsa, u bizda akamizmi? Biz ham mazlumbiz. Duolarimiz inshaalloh ijobat. Subhanalloh. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Musofir yurtda yurgan musulmon birodarlarimni Alloh taoloning o'zi asrasin. Xos Xitoydagi Alloh taolo bizni uzoq qilsin bu kasallikdan. Amin. Amin. Bu kasallik faqat o'sha zolimlarga borsin. Allohni yomon ko'radiganlar. Rasulullohimizni hurmat qilmaydiganlarga. Va islom dinini va Qur'onni yirtib tashlaganlarga mana shu kasal o'shalarga borsin. Amin ya robbil alamin. Doim sog'-salomat turinglar, hurmat bilan Alloh yo'lida qilar.